Xullas 302-chi guruhlar. Hurmat. Assalom. Bular kana mana. Bugun sizlar bilan biz nimani o'rganarkanmiz? Basketbol. Hech qanaqasiga basketbol o'rganmaymiz. Sizlar bilan bugun biz boshqa mavzu bo'yicha gaplashamiz. Basketbol o'ynaganmisizlar o'zi? Ha, o'ynaganmiz. Unda basketbol masalasini ham keyinchalik gaplashib olamiz. Men 12 yoshimda basketbol o'ynashni o'rganganman. 12 yoshimdan beri hozirgacha basketbol o'ynayman. Tushuntira oldimmi? Basketbol hech qanday xatoliklarni xush ko'rmaydi. Shuning uchun uni o'rganishimiz ancha qiyin bo'ladi. Shu sababli sekin-sekin o'rganamiz. Tushuntira oldimmi? Tushunmadim. Tushunmadim. Mana mana shunaqa sabablar uchun biz basketbol hali o'rganmay turamiz. Xo'pmi? Xo'p, sizlar bilan hozir biz vaziyatdan chiqib ketish usullarini o'rganamiz. Tushuntira oldimmi? Odamlar qanaqa bo'lishi mumkin? Yaxshimisan? Kichkina bo'lishi mumkin. Xunuk bo'lishi mumkin. Baqvat bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Baqvatroq bo'lishi mumkin. Konkretni xunuk bo'lishi ham mumkin. O'sha uchun har xil situatsiyada vaziyatlardan chiqib ketish yo'llari bor. Ana o'shalarni o'rganish kerak. Bilmaysanlar. Mana birinchi usul. Sen chiq. Sen chiqding, sen chiq, sen chiq, sen chiq. Bo'ldimi? Mudorat turlar endi. Endi menga qaralaringda. Senlar ketyapsanlar. Ketyapsanlar senlar. Non olib. Ashula aytib. Bog'imda nastarim bor. Ko'chadan 3ta bezori seni yo'lingni to'sdi. Va sendan pul so'radi. So'ra. So'ra. So'ralari. So'ralari. So'ra. Ber. Ber. Ber sen chi? Ber pul. Ber pul. Pul ber. Naqa ko'p pul so'ramilaring. O'z oyligim ishlarsiga yetkazolmayapman. Sekin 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 pul so'ralari. Pul ber. Pul ber. Pul ber. Mash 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 payt. Shunoqlasanlar. Ko'zingni beta yumlaring. Sekunda sodir bo'lish kerak. Shu yoshgacha, shu yilgacha o'rgangan hamma usullaringni qo'lga olgan holda tezda qo'lingni junjingga solasanda mana me desan tushuntira oldimmi? Xo'sh. Doim eslaringda bo'lsin. Yoningda ortiqcha 50 ming olib yurlaring tushuntira oldimmi? Qarsanglar. Qarsanglar. Rahmat, rahmat, rahmat. Xo'p, demak, keyingisi sanchiq, sanchiq. Sanchiq, sanchiq, sanchiq. Ah, belimga sanchiq turib qoldi. Ah, chiqmalaring joyi turlaring. Ikkinchi usul. Menga qaralaring, pullarimni berlaring. Pulim ber, choyxonani puli. Kimga berdim? Choyxonani puli deyapman men senlarga. Kimlaringga berdim? Ey, bezdor bo'lib bo'lmalaring, ey. Bermisanlarmi? Mana, tushuntira oldimmi, mana shunaqa bo'ladi. Berlaring pulni. Bermisanlarmi? Xo'sh, sen chap, tur. Sen chap, tur. Naroq turlaring, naroq turlaring. Aha, kelyapsanlar. Mana, ko'rasan, ikkita barzan kotdi. Nima qilish bilmaysanlar? Ruhi berish kerak emas, duhi berish kerak emas, ishonch bo'lish kerak. Tushuntira oldimmi? Mana ketyapsanlar mana. Sitib bo'ldi mana. Tushuntira oldimmi mana? Turtilib ketmalaring. Usulni nomi nima ekan? Bo'ldi. Menga qarshigilar. Rahmat, rahmat. Xo'y. Xo'p, mana senchi. Endi bu usul udarga qarshi turish, ya'ni urilgan mushga oqimga qarshi turishni biladigan odamlar uchun. Ko'pchilik mana shu jag'iga ursa, mana oqadi. O'shaning uchun buni to'sish yo'li hamda unga bardosh bera olish yo'li. Urdigandagi urasan, tushuntira oldimmi? Xullas,
Ver. Vur. Akasan ki. Ustaz. Ustaz mı buldu? Ustaz türüy. Ne buldu? Yatağında. Türüy. Üzüzden misiniz? Türüy. Ustaz. Ustaz türüy. Türüy. Kaç yukal. Ne buldu? Kormuyor kaldı. Bugün ders tükendi. ...298... ...299... ...300... ...301... ...302. Ha! 302. Grup sali ya sali. Hayvanla kodam gitti. Yakşı yakşı. Pırlar! Çümedim çümedim. Ne? Hemi... ...ana kadın kaçken... ...tok katıydan kaçken yokuşup durup sali. Ne mi sen kapasın? Keçi adam ettiler. Bana asrav alışken eken. Ha çünem. Şimdi seni dedin, dedin mes bu attı mı? Ha şunaka. Ne maklasan ukiyim, bugün adam yem diye bir kahve bu. Bugün kararlar, seyler de çünde. Bugün ders tutmayız. Bugün seyler ge, ber şijat ne aşırıt gön, motivasyon ni ber ders tutmaz seyler ge. Şijat doğru getir gön, doğru mu? Seyler, olmalı seyler. Urgan joyini yoradigan, ushlagan joyini uzatigan bolasanlar senlar. Tushuntirdimmi? To'ylaring bo'lganmi, uylanganmisanlar? Yo'q. Qanday mazza? Qanday mazza senlarga? Lekin uylanasan vaqt kelsa. Masalan. Lekin uylanganda ham erkak kishi erkinligicha qolish kerak. Ko'chada ham erkak, uyda ham erkak. Xotini g'ir deganda qo'liga ushlab olish kerak. Boshiga chiqarib olish kerak emas. Gapirgan, gapirgan gapiga javob berish kerak. Har xil gap so'zlarni gapiravermasdan. Alo. Alo. Keyin ham qo'ng'iroq qildilar. Gaxtsa qo'lga qo'nadi. Yo'q, qanaqada. Nola. O'zi qara. Qo'lga qo'nadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu qo'lga qo'nar ekan. Uzun qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi, o'zim yuvib qo'yaman. Bo'pti. Ha, ustoz? Kelin bolami? O'g'il bola, kimdir adashib chiqibdi. Ha. Kelin bolada, kim bo'ladi boshqa? Ha. Ish qilib qo'ydingni bermalaring. Menga qaralaring. Birdan bo'laring. Seni muammoing buni muammosi. Meni muammoim senlarning muammolaring. Senlarning muammolaring biriki emas, aytib qo'y. Lekin buni ishini hal qiladigan bo'lsalaring, hammen qo'shilishi borlaring. Xolasalaring, chaqirlaring, men ham o'sha ishga hal qilib beraman. Birga hal qilamiz, oila bo'lamiz, hal qilamiz hammasini. Direktor bilan urushib qolganda ham chaqiraveringmi? Faqat birdan bo'laring. To'g'ri, ozgina qizishqoqsanlar. Endi qizishasanlar. Qisqasi qoning qaynab turadi hammeni. Hozir shunaqa yoshda sanlar. Tushuntirdimmi? Urushasan sal narsaga, urushib ketaverasan. Tezda ish kel, to'polon. Anu nima deydi? Pola talendar yasa olasan o'zingdan, unaqa kerak emas. O'z ish kelga borganmisanlar? Yo'q. Mana men borganman ish kelga. Mana 2 kun oldin oxirgi marta 2 kun oldin bordim, 2 kun oldin bordim. 50 kishiga qarshi ish kel. Talpani ichida o'zin qolib ketdi. 50 kishi? 50 kishi. Bitta o'zi. Yutdingizmi? Nimaga qanday qilib yutasan? 50 kishi qo'yib tashadi. Qo'yib, qo'yib tashashdi. Yaxshi emas bu ishkal degan narsa. Mana, kiming? Ko'rganmisanlar ishkal? Ishkalga borganmisan? Ha, ishkalga borganman. Mana 2 kun oldin 50 kishi bo'lib bir kishini qo'yib tashadi. Voy. Og'izdik. Qora sportivkada emasmidi? Ha, qora sportivkada. Yur, gaplashib olaylik. Vaqtga. Vaqtga. Qatta gapirishamiz. Gaplashmoqchi. Nima muammo? Xullas shunaqa bo'ladi. Tushundingmi? Ana ko'rdilaringmi? Bitti. Ketdi tamam. Oqdi to'r o'rningdan bo'ldi. Chunki
oldun mu? Ustoz, gaplaşkanımız yok hali. Yürüyün, gaplaşı olaylı. Dastarkin gaplaşık bu muydu mu? Ha, yürüyün, yürüyün, yürüyün. Yürlerini yanı yeli kişiye attı yine, işgelge. Dersimiz var. Vaktimiz yok, dersimiz var. Yürlerini! Dersimiz var. Bitti. Yür, bana. Yürlerini ne o mesele? Ya, bana mıyız? Koy, teşhidi ağzı yani. Eme gittim.